Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli aka ukalar. Sizlarga hozir bitta yangi Damaschamiz bor. 1000 dollar boshlang'ich to'lovi bilan chiqarib beramiz ana shuni. Oylik to'lov 2 800 000 so'mdan to'g'ri keladi. Mashinamiz, hurmatli obunachilar, 2022 yil, saqlangan, minilmagan. 2022 yurgani 1063 kilometr yurgan. Mana, turavergandan buni qarang, chang bosgan. Hurmatli obunachilar, mashina haqiqatdan turgan, saqlangan. Qiziqqanlarga manzilimiz Samarqand shahar, Sagdiana, yangi yo'lda turibdi ana shu mashinamiz. Kelib ko'rib, bemalol naqdga, kreditga savdo qilib olishinglar mumkin. Oylik to'lovi 3 100 000 so'mdan to'g'ri keladi. Kelaversanglar, xudo xohlasa. Agar mabodo sizlarga damasinglar bo'lsa, 2010 yildan yuqori bo'lgan damasinglar bo'lsa, olib kelsanglar, barterga ham hisoblab olamiz. Barterga faqat Damas kerak bizlarga, hurmatli obunachilar. Bizlar aslamli ishimiz shu Damas bilan. 1000 dollar boshlang'ich to'lov bilan. Bu ham yangi, 1000 kilometr yurdi degani u hali hech nima emas, u 1000 kilometr ham. Ko'ringlar, mana, o'rgimchak xonalari bilan turibdi hali. Xo'sh, 22 ni yana bittasi bor, 19 000 yurgan. Buni ham holati zo'r, bir qator taxlangan, jihozlangan. Xullas, savdomizga kutib qolamiz, kelsanglar kredit, naqd, barterga ana shunday chiroyli savdolar qilib boramiz. Xo'sh, ikkita mana 22 assortimentga 2007 bor, keyin 16, 17lar bor. Kelaverasizlar nasib bo'lsa savdomizga. Bu mashinamizni naqd pulga qiziqqanlarga 6800 dollar puli sotilishi. 2022cha.